O'tgan darsda biz siz bilan mana bu reaksiyani ko'rib chiqdik va nukleofil asos sifatida metoksianionni ishlatgan edik. Ana endi vaziyatni biroz o'zgartiramiz. Kelinglar, metoksianion o'rniga, mana bu anion o'rniga tretbutoksianionni ishlatamiz. Ya'ni biroz yuqoriroq ko'tarilib chizib olaman. Mana bu molekula o'rniga men quyidagi molekulani ishlataman. CCH3 CH3 CH3 va kislorod manfiy zaryadga ega. Mana shu holatning o'zidan siz allaqachon taxmin qilgan bo'lsangiz kerak qanday reaksiyada o'zgarish bo'lishini, chunki biz gaplashib o'tgan edik. Qaysidir kattalik, qaysidir tushuncha bizda sharoit o'zgarishiga bog'liq, qaysi biridir esa termodinamik tushuncha edi. Albatta, nukleofillik bu aynan kinetik tushuncha, ya'ni sharoit o'zgarishi bilan o'zgarishi mumkin. Asoslilik xossasi esa bu termodinamik tushuncha, demak, asoslilikda o'zgarish bo'lishi kerak emas. Demak, bizda aynan nukleofil almashinish reaksiyasida o'zgarish bo'lishi kerak. Asoslilik xossasiga tegishli bo'lgan eliminatsiya reaksiyasida esa yo'q. Haqiqatan ham shunday bo'ladimi yoki yo'qmi? E'tibor qaratamiz. Demak, pastroqda mana bu guruhlarni ana endi o'chirib tashlayman. Mana bu qismni o'chirib tashlaymanda o'rniga CH3 guruhlarini yozib chiqaman. Bunda nima o'zgarish bo'lar ekan? E'tibor beramiz. CH3, CH3 va CH3. Mana bunday. Ko'rib turganingizdek, guruhimiz juda katta guruhga aylandi. Juda ham katta guruh. Biz faqatgina hozir mana bu CH3 ko'rinishidagi kichik-kichik qismlarni ko'ryapmiz. Aslida bu yerda vodorodlarni alohida ajratib yozadigan bo'lsam, juda ham katta guruh paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin edi. Ammo bu holat mana bu molekulaning asoslilik xossasiga uncha katta ta'sir ko'rsatmaydi. Bu molekula hali hamon kuchli asos va asos o'z ishini qanday amalga oshiryapti? Uzoq masofadan amalga oshiryapti deyishimiz mumkin, chunki u molekulaga yaqin bormayapti. U mana bu yerdagi protonni o'ziga olyapti va reaksiyani amalga oshiryapti. Shuning uchun mana bu reaksiyada unchalik katta o'zgarish bo'lmaydi deyishimiz mumkin. Mana bu reaksiya hali hamon davom etaveradi. Ammo SN mexanizmiga e'tibor qaratamiz. SN mexanizmida agarda mana bu qismni o'chirib tashlasam, demak, mana bu qismni o'chirib tashlayman va bu yerga CH3 guruhlarini yozib olaman. CH3 CH3 va CH3. Mana bunday. Ko'rib turganingizdek, mana bu molekula bromning orqa tarafidan kelishi kerak edi. Bromning orqa tarafi esa mana bu molekulamizning ichki tarafiga to'g'ri kelyapti. Va mana bunday katta molekula ana endi bu molekulaning ichiga sig'maydi. O'z-o'zidan mana bu kuchli asos ana endi kuchli nukleofil bo'la olmaydi, chunki nukleofillik aynan sharoitga bog'liq bo'lgan kinetik tushuncha edi. Bu yerda reaksiya tezligi pasayib ketadi, chunki mana bu zarracha ana endi o'zining elektronlarini mana bu uglerodga yetkazib bera olmayapti. Shuning uchun ham agarda biz molekulaning o'lchamini kattalashtirsak, endi SN mexanizmlar ketishi qiyinlashib qoladi. Va biz o'tgan darsda aytib o'tgan edik, aynan metoksianionda, kichik anionda E2 mexanizm bilan SN2 mexanizm deyarli bir xil miqdorda amalga oshsa, mana bu holatda aynan tretbutoksi anionda bizda faqatgina E2 mexanizmli reaksiya keta olishi mumkin bo'ladi.